Assalomu alaykum, qo'y qo'zi, qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunaqangi toza hisorzotli qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Akalar, navbatdagi partiya qo'zi qo'chqorlarimiz yetib kelgan bugun, hafta kuniga seshanba, 27 may sanasi. Akalar, hammalarga qutli, barakotli kelsin deya mana bu qo'zilarimizni sizlarga havola qilamiz. Soni 12 bosh, 4 oy, 5 oylik atrofida, akalar. Yedishlari, sog'liqlari o'ta классный, akalar, o'ylab o'tirmasdan shuni aloqa chiqaradigan, narxi ham o'ta qulay. 2 million 400 ming so'mdan ketdi. Buxorogacha keladi, доставка si бесплатный. Vodiy bo'ylab Toshkent, Sirdaryo, Samarqand, o'ylab o'tirmasdan aloqa chiqaverasizlar, akalar. Xudo xohlasa, qo'zini go'zallar, shuni olib borib yaylovga haydaysiz, kuziga saylo 5 dan urib qo'yasiz, xudo xohlasa. O'ylab o'tirmay aloqa chiqaverasizlar, akalar, xudo xohlasa, qo'zini go'zallari, puli yengillari, xudo xohlasa, aloqa chiqaverasizlar, akalar. 2 million 400 ming so'mdan 4 oy, 5 oylik bari qo'chqor, pichma, michma, sog'liq aralashmagan, akalar. 12 bosh. O'ylab o'tirmay, akalar, aloqa chiqasizlar, Alloh xohlasa, ish bitadi. Yedishlari, sog'liqlarini bir hafta 10 kunga garantiyasini umuman o'ylab o'tirmasdan beramiz, akalar. Xo'p, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin, akalar. Xo'p, bularda, akalar, nomerlarimiz, xo'p, bular manzil Namangan viloyat, Namangan tuman, Tepaqo'rg'onda turibdi. Nomerlarimiz 93 497 26 31. Tez aloqa chiqaverasizlar, akalar.